Payariq tumani xalq ta'limi bo'limida o'tkazilgan sayyor sud jarayonida tumanning maktablaridan birida direktor lavozimida ishlagan o'qituvchining ishga kirgizish uchun 400 AQSh dollari miqdorida pora olganligi oy jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Bu maktab direktori Jiralov Jamol vakant psixolog lavozimida ishlab boradi. Bizlardagi Odil Qulovni 28-chi maktabda ma'naviyatchi ish ko'rgan. Shuni o'rniga mendan Oyli uzasida imkonim bo'lmay, menga ber, kam dedim, buyur shuncha pul berasiz dedi. O'zingiz aytishga urinib. Bir direktorning qilgan noqonuniy harakati jamoa oldida muhokama qilindi. Bu o'qituvchiga juda xos bo'lmagan holat bo'lib turibdi. Albatta bundan yetarlicha xulosa chiqarib, muhokamasini qilamiz va kelgusida bunaqa illatlarga yo'l qo'ymaslik va shart-sharoitlarni ko'ramiz. Sobiq direktorning aytishicha, u ishlayotgan maktab yangitdan qurilgan, ammo ichimlik suvini hech kim o'ylamagan. Shu maktabga bir kiram-piram quramizmi deydik, ichimlik suvi yo'q edi. Shunaqa bir xayol bilan ana. Qanchadan beri ichimlik suvi yo'q o'sha maktabda? Shu 2012-yildan beri yo'qda. Oldindan eski maktabdi, eski maktab buzilib, 2012-yil yangi maktab qurilgan. 240 o'rinli. Shu borganimda oktyabr oyida boruvdim direktor bo'lib. Shuni ichimlik suvi yo'q, inshaalloh ichimlik suvlar kistimdan bo'lsa ham qilaman deb harakat qilib yurdim. Ta'limiga murojaat qilmagansiz shunaqa shunaqa ichimlik suvi. Buyog'a loyihaga kiritishimiz kerak. Smeta kelsin deb shunaqa u endi yurdi kutib turmaydi qish mavsumi edi. Oddiy uborsalarim, farishlarim yuvishga qiynalib, ariq uzoq. Shular o'ylab ana qildim. Bugun mana hukm o'qildi. Hukmdan keyin qanday o'zingizga taassurot oldingiz? Endi pushaymonman qilgan ishimdan bu bar qon doirasida qilish kerak ekan hamma ishni. Shu yoshlikni tushunmay qo'yib shuni qilsamma deb qilib adashdim yo'ldan bir. Bu xalq qayta takrorlanmaydi. Sayyor sudda sobiq direktorni mahalla hamda xalq ta'lim bo'limi kafillikka olgach, yig'ilgan jinoiy ish hujjatlari o'rganib chiqilib, hukm o'qildi. Jinoyat kodeksining 118 modda 3-chi qismi bo'yabandi, 28-chi modda orqali 213 modda 1-chi qismi ayrim topilsin. Shu moddalar bilan 59-chi modda 45-chi moddalarga asosan 3 yil muddatga muayyan huquqda, ya'ni davlat muassasalarida o'sha rahbarlik lavozimlarida ishlash huquqidan mahrum qilingan holda 5 yil muddatga ozodlikdan cheklash jazosi tayinlansin. Jazoni og'ir yengili bo'lmaydi deyishadi. Umid qilamizki, sobiq rahbar bu jazodan o'ziga to'g'ri xulosa chiqarib, keyingi faoliyatida bu kabi korrupsiya holatlariga qo'l urmaydi. Jinoyat ishlari bo'yicha Payariq tuman sudining sayyor sud majlisi, Payariq tuman xalq ta'lim bo'limida o'tkazish sababi tumanning 27-chi o'rta maktabining sobiq direktori uslubchi psixolog lavozimiga ishga o'tkazaman deb fuqarodan 400 AQSh dollari talab qilgan holati bo'yicha tumanning huquq muhofaza qiluvchi organlari tomonidan tadbir o'tkazilib, qo'lga olingan ish tergov organi tomonidan tergov qilinib, Jinoyat kodeksining 118-chi modda 3-chi qismining V bandi 28-chi modda orqali 211-chi modda 1-chi qismidan ayblanib, sobiq maktab direktoriga oid jinoyatchi sudga o'tkazildi. Jinoyatchi mana sayyor sud majlisida tumandagi xalq ta'lim bo'limi xodimlari, buxgalteriya xodimlari, tumandagi maktab direktorlari, o'rinbosarlari ishtirokida kengaytirilgan yig'ilishda sayyor sud majlisi ko'rib chiqildi. Buning sababi kelgusida shu kabi jinoyatlarga yo'l qo'ymaslik oldini olish maqsadida ham targ'ibot tashviqot ishlari o'tkazildi. Sayyor sud majlisida ko'rilib, yuqorida aytilgan moddalar bilan ayblanib topilib, sobiq maktab direktoriga nisbatan tegishli tartibda jazo tayinlandi. Jinoyat jazosiz qolmaydi deyishadi. Guvohi bo'lganingiz yana bir noqonuniy harakatga qonuniy baho berildi. Bugun Chingiz Norqulov, Jahongir Hikmatov, Samarqand.